Umid Us kanal admini esilarda bo'lsa kerak o'sha karantin paytida Amir Temur Xiyomoriga borib, qachon koronavirus ketadi, xullas shunaqa bir sho'xlik qilgani uchun bular tegishli javobni olishdi, tegishli yerda, tegishli muddatda, hattoki dam olib ham chiqishdi, ya'ni o'tirib chiqishdi, xullas qo'pol qilib aytganda, aynan Umid Us admini chiroyli gap gapirdi, haykalda oldiga borib tushuntirib o'tdi. Masalan, biz bu yerda karantin vaqtida prosta gapirib qo'yganimizga javob berdik, jazolandik. Lekin bilasizlar, bu albatta kodeksda ham bor, qonunlarda ham bor. Aynan targ'ib besoqol boslikni targ'ib qilish bu albatta ham qonun taraflama mumkin emas, ham dinimiz taraflama mumkin emas. Biz bilasizlar, musulmon davlatmiz. Borib haykallarni oldida o'sha bir marta emas, ikki marta emas, bir necha marta jamoatni yig'ib miting qilgan uchun nimaga bular javob bermayapti, bularni qayda qulab qolgandi, qamab qo'yapti degan chiroyli gaplar gapirdi. Xo'p, kecha bir video chiqqan edi, ana LGBTga qarshi, o'sha videoni kommentariyasini ko'rib chiqsam, chiroyli kommentlar ham bo'lgan, ya'ni shunday fikr berganlar ham bor. LGBT, ya'ni gay bo'lsin, lesbiyanka bo'lsin, trans bo'lsin, xullas aynan LGBTni oddiy odamlardan tashqari katta-katta davlatga, hattoki gapni o'tadigan insonlar ham paddeshi qiladi. O'shaning uchun bular butun dunyoda kuchayapti deganlar ham bo'ldi. Bu albatta nima deydi, bo'lishi mumkin emas. Endi bilmayman, to'g'risi bu masala bo'yicha ochig'i hech bir javob ololmadim, topolmadim. Balki haqiqatdan qandaydir kuchlar padisha qilayotgan bo'lishi mumkin. Sababi qonun oldida bular hech qanday halibiyada javob bermadi. Balkim qonunga zid ravishda bir nimadir demagandir. Masalan, mitinglarida aynan gay bo'lamiz yoki boshqa narsa bo'lamiz demagandir. O'shaning uchun ham balki qonun, bilasizlar, judayam sinchiklov bilan qarshma-qarshi o'lchaydi, keyin nima deydi, natijaga o'tadi. O'shaning uchun bu narsani ham hozir kutib turamiz, balki kelajakda bular javobini ham berishi mumkin. Xo'p, hozir aynan geylarga, bachavozlarga chiroyli javob berganlar bor, aynan din taraflama. Hozir birga tomosha qilamiz. Bu orada yana eslatma, kommentariy sizlar uchun ochiq, bemalol dangratishlar mumkin. Marhamat. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, ko'plab yerlarda, aynan jumalarda, masjidlarda ham bachabozlarga qarshi ma'ruzalar o'qilish boshlandi. Bu voqea o'zi aslida nimadan chiqdi? Gay aynan kecha yoki aytganimdek bugun chiqib qolgani yo'q. Yoki bular bitta, ikkita, uchta emas. Bular juda ham ko'p. Atrof muhitimizda mavjud. Oldin ham bo'lgan, bugun ham bor, ertaga ham bo'ladi. Bu 100% garantiya. Faqat oldinlari qo'rqqani, bilasizlar, Dilshod chiqdi, chiqqan yerga kirgizishibordi. O'zbekistonda chiqqan geylarni xullas yashatishgani yo'q. Qaysi ma'noda? Aynan o'sha personajda yashashmadi. Balki yana o'ziga aholiga qarab qaytib yashagan bo'lishi mumkin. Endi bitta-ikkita translar istisno. Masalan, aytaylik, Jasmin aba u Rossiyada, keyin yana bittasi chiqdi. Uni nima edi, otavermi? Xullas, hech kim hech narsa deyolmadi. Uni bilmayman. Xullas, no, masalan, dishoviy arzon geylarni xullas chiqqan yerga tiqib tashlashdi. TikTok yaralgandan keyin bezanadigan bolalar, hezim bolalar, hezalak bolalar ommaga chiqa boshladi va bularni ko'rgan boshqa pakaleni ham o'zini ko'rsatishdan qo'rqmaya boshladi. Oldilari nimaga kamida? Chunki ommadan qo'rqishgan bu insonlar. Bular o'zini ko'rsatishga, bular o'zini bildirishga sharmandalikdan qo'rqqan. Lekin mana urje sekin-sekin biz ham Yevropaga qarab ketyapmiz. Mana holat o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Amir Temur xiyobonida nagli ko'plab odam, u yerda qaranglar, bitta emas, ikkita emas, juda ko'plab odamlar yig'ila boshlagan va natijasini o'zingizlar ko'ryapsizlar. Ko'plab aytaylik insonlar bu narsaga qarshi ham chiqib, ularni qulab yurgan. Toshkentda eshitishim bo'yicha hattoki gay klublar ham bor. Bu odamlar aytayotganimdek kecha yoki hozir emas, bu geylarda katta-katta odamlar ham bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bularni yo'q qilib yuborish tomiridan bu siz bilan menga emas. Sabab agar bunaqa imkon bo'lganda Turkiya yoki boshqa kerak bo'lsa Arabistonlarda ham bunday insonni kuzatishingiz, uchratishingiz mumkin. Endi Arabistonni Dubaylarda nazar tutyapman.
Turkiya uchun 100% garantiya bera olaman, sababi o'zim u yerda bo'lganman, ko'rganman, unaqa insonlar nagli mitinglar ham, namoyishlar ham qilishi mumkin. Demoqchi bo'lganim, butun dunyoda bular bilasizlar, mavjud. Hamma o'z oyog'idan tortiladi, hamma o'zi uchun o'zi javob beradi, lekin siz bilan biz kelajakda va yosh avlodni o'ylash majburiyatidanmiz. Sizlar bilan men Muhammad Jomadov bo'ldi, kelgusi videolar orqali ko'rishuncha xayr, salomat bo'linglar. Rahmat e'tibor uchun.